yosh yigit bilan qiz yoki bir juvon bilan bir erkak topishganida ularning orzulari, ularning kelajakdagi fantaziyalari, illyuziyalari birlashadi. Orzu birlashadi. Birinchi etap necha payt davom etadi? Birinchi etap 1 yildan 3 yilgacha. Ikkinchi etap reallikni qabul qilish 6 yilgacha. Va uchinchi etap konflikt etapi. Konflikt etapi endi xohlaganingizcha davom etadi. Assalomu alaykum, hurmatli aziz suhbatdoshim. Psixiatr, psixoterapevt, psixolog Zemiz Ahmedovaman va bugun sizlar uchun nima kerak? Ajrim. Men ajramayman. Men yashayman. Zo'r yashayman degan yaxshiroq ko'zimiz opa. Va taqdir taqozosi bilan ajrim yoqasida turgan er va xotinlarga yosh yigit va qizlarga nima uchun men ajrayapman degan savolga javob. Bu haqda men juda ko'p izlanganman. Bu haqda men juda ko'p ilmiy adabiyotlar xalq uchun tushunarli tilda yozganman. Men faqat ajrama. Konfliktologiya, ya'ni ajrim qayerdan paydo bo'ladi? Ajrim ya borayotgan yo'llar qayerdan kelib chiqadi? Ajrim yoqasiga kelish uchun nimalar sabab bo'ladi? Qaysi yo'llardan ehtiyot bo'lish kerak? Qaysi yo'llarga kirib ketmaslik kerak? Va ajragandan keyin ajrab qolgan bolalar, ajrimdagi bolalar qanday yashaydi? O'sha oila brendini, oilani mustahkamligini yaratish uchun nima qilish kerak? Va yana bitta kitobim, oilaning diplomatiyasi qanaqa bo'ladi? Oilani boshqarishning usullari qanaqa? Degan seriyali kitoblar yozganman va bugun sizlar uchun ajrim bobidagi ajrim etaplari haqida gaplashamiz. Ajrim etaplari. Ajrimni psixologik etaplari qanday va ajrimni hayotdagi harakatli ko'rinishlari qanday? Yosh yigit bilan qiz yosh yigit bilan qiz yosh yigit bilan qiz yoki bir juvon bilan bir erkak topishganida ularning orzulari, ularning kelajakdagi fantaziyalari, illyuziyalari birlashadi. Orzu birlashadi. Maqsad har doim bir xil emas. Dunyo qarash har doim ham bir xil emas. Pullar yakdilligi har doim ham bir xil emas. Ekonomik, ya'ni finansoviy holat har doim bir xil emas. Va ular endi ikki dunyo, ikki dunyo qarash, ikkita davlat vakillari birlashdi. Buning otini muhabbat, buning otini kelishuv, buning otini birlashuv etapi deb aytamiz. Ya'ni birinchi etap hissiyotlar bog'lanishi orqali orzular bog'lanishi va orzular bog'lanishi orqali maqsadlar bog'lanishi, maqsadlar bog'lanishi orqali harakatlar bog'lanishi va harakatlar bog'lanishidan keyin esa faoliyat pul imkoniyatlari bog'lanishi. Uy, birga yashash, birga ovqatlanish, birga xarajat qilish, birga qandaydir yetishmovchiliklar haqida o'ylash, birga rivojlanish haqida o'ylash bu birinchi etap hisoblanadi. Birinchi etapda etapga hamma o'z illyuziyasi bilan, hamma o'z fantaziyasi bilan, hamma o'z hissiyotlarini to'ldirib kirib boradi. Ya'ni ikkita inson assalomu alaykum demaydi. Ikkita insonni qo'lini birlashiga o'rtaga mandaqa gul paydo bo'ladi. Mana shu o'rtadagi gul u insonlarning orzulari, bir-biridan kutuvlari kutadi inson.
mənim deyib olaydı, mənim deyib olaydı. Oxırı topdum, sevib qaldım. Qarmon kırp geladı içki organizmge. Oksitasin qonuqdıradı. Bu insanların cinsi hayatı bölge münasabatları şekillenadı. Ve endi ikinci etapta, bu münasabatların ikinci etapıda kutuşlar, orzular, umidler, fantaziyalar çıpakke çıkar. Yani bu insan bir-biri bilen kol berip görüşemen degende ortada hissiyatlar kip kaldı, orzular kip kaldı, kutuşlar kip kaldı. Hali miye tepelerge uçup yetkilken meleklerde içine kırıp orzu kılıp men topkenim şu, men kıdırgenim şu, ahiri toptum, ahiri şu. Uşa men etkenlerim 100% cevap verdi degende men çöp kalı. Hakikat birbiri bilen uçuşa. Hakikat uçuşkende doğru uçuşup koygende karası yakışmaz iken. Vaqtda uyg'onmas ekan, pul bermas ekan, pul topish bilmas ekan, qattiq gapirar ekan, so'kin yuborar ekan, ovqat qilish bilmas ekan, uvol qilar ekan, xolodilnik sasib ketar ekan, kiyimini vaqtda yuvmas ekan, umuman hidam chiqar ekan. Endi ko'ngil qolish etapi keladi. Ikkinchi etap reallikni qabul qilish, reallikni yuzi ochilishi. Reallik açılıp geldi. Açılıp geldi. Şimdi kabul kıyısı kemiydi o da. Ne mege? Ama gülü ne kıladı? Ben bu gülü katten topadı şimdi. Ha kereyik o gül. Maşı kereydi ku. O adam yakşıydı. O ayol yakşıydı. Onu tılı şirini de oğazı yakımlıydı. Kanı yakımlı oğaz. Kanı vaxtı da yuganış. Kanı çıralı dazma akılış. Oqat kuygan nima g'ibat ko'p uyga bekorchi odamlar kelaverarmish, kelaver biri o'rtog'im deydi, pul so'raydi. Adasi pul berib turing, anaqa endi siz yaxshi ko'rib qolganman, men o'rtog'imdan voz kechmayman. Kimgadir pul so'raydi, kimgadir yaxshilik qilish keladi, uyga kirgizib oladi, qanaqadir bir qarindoshlarni boshqalardi, boshqalar. Bunga u yoqmaydi, bunga bu yoqmaydi. Xullas, reallik qabul qilmagan paytda endi konflikt boshlanadi. Birinci etap neçe payda devam etdi? Birinci etap 1 yıldan 3 yıl geçe. İkinci etap reallikni qabul qilish 6 yıl geçe. Ve üçüncü etap konflikt etapı. Konflikt etapı endi xohlaganicha devam etdi. Urushaveradi, bir-birini tarbiyalayveradi, ko'rsatib qo'yadi, xiyonatni ko'rsatib qo'yadi, rashkni ko'rsatib qo'yadi, sana yaxshi borni ko'rsatib qo'yadi, o'lgan kundan bolalar uchun yashayapman, ko'rsatib qo'yadi, o'rtada bolalar ham tug'ilib qoladi. Ve ondan keyingi etap, 4-chi etap psikolojik ajrim etap. Psikolojik ajrim hissiyotlar yo'qolib qoladi, befarq bo'lib qoladi inson. Buni birinchi ko'rinishi assalomu alaykum tanan-tanaga yaqinlashish yo'qoladi. Kullab, haftalab, ular bir-biriga yaqin emasligini his qilib qolishadi. Uyati bo'lsa ham o'pishish yo'q, bo'lsa berish yo'q, qislab qo'yish yo'q, yuzini silash yo'q, ketayotganda qarlash yo'q. Ana bunda tep qolgan bir narsalarimda undan-undan qilib qo'yish yo'q, ya'ni tanani yaqinligi 40 santimetrga ham bormaydi. Uzoqlash, psixologik uzoqlash, tana uzoqlash. Birinchi etap. Psixologik uzoqlash. Hissiyotlar yo'q. Iliqlik yo'q. Biron bir harakatlariga nisbatan shu inson shu harakatni yaxshi qildi, shu fikrni yaxshi bildirdi, shu mimikasi menga yoqdi degan yoqimtoylik holatlari nolga tushib qoladi. Har bir harakatidan yomonlik. Ne qog'oz yuyasiz? Men televizor ko'rib o'tirganda, attaylab qilasiz, boshqasiga o'tkazasiz. Men yo'qmanda bu dunyoda. Bir-biriga konflikt triggerlarini otib o'ynash. Bu ham hali mehr borligidan dalolat. Bu ham hali bularni orasida munosabat borligidan dalolat. Bu ham hali ularning orasida
ashaddiy dahshatli urush bo'lsa ham hali biron narsa borligidan dalolat. Endi psixologik uzoqlashish shu darajaga olib keladiki, ko'rmasam televizorni qayerga o'tkizdi, nimaga o'tkizdi? Televizor ko'rmasam ham mayli, uzoqda yashasam mayli, narxon bir-birini bir-biridan uzoqlashishga qulashmachoq o'ynashadi. Eshikdan kirib keladigan paytda uxlab oladi. Uxlagan paytda choy taqlatib qo'yib yozib qo'ygan bo'ladi. Men uyg'otmagan, qo'yib qo'ydim, qutuldim, yo'qsan, faqat yo'qsan. Undan keyingisi o'sha orada konfliktlarni orasida shunaqa voqealar ro'y beradiki, uydagi katta munosabatlar ko'chaga chiqadi. Ya'ni uchinchi shaxslar qo'shiladi. Ota-onaga aytish, o'rtoqlarga aytish, ustidan kulish, aybini ochib tashlash va bundan keyin haqiqiy jang boshlanadi. Haqiqiy jang. Ertakunda bildirmasdan uyni o'zining nomiga o'tkazib olish, pulni yashirib ishlatish, rahim qilmaslik, bir qanaqadir bir ehtiyojlarni qondirish kerak bo'lgan paytida ehtiyojlarni inobatga olmaslik, beshafqatlik paydo bo'ladi. Mana shu emotsional ajrim mehrni umuman yo'qolishiga, shafqatni yo'qolishiga va rahmsizlik paydo bo'ldimi, bilingki, siz emotsional ajrim bo'ldi. Rahmsizlik bo'ldimi, emotsional ajrim bo'ldi. Va buning ichida o'sha tana uzoqlashishi, ya'ni kelmaganligini bilmay qoladi, ishda kelmadi. Ertalab adan kelmaymidilar? Ertalab bilib qoladi. Bilmabman-a shuni deb qo'yadi. Shunchalik uzoqlashib ketish. Va endi og'riq boshlanadi. Ikkinchi etapda bu mana Maslow bo'yicha ajrim etaplari deyiladi. Maslow o'sha ajrim etaplari bo'yicha juda katta bilimlar bergan olim va ikkinchi etapida ajrimga tayyorlanish etapi. Og'riqdan, endi bu ham psixologik og'riqdan, shuncha yil qilgan mehnatlarini, umrini, birga qurgan uyini, birga katta qilayotgan bolalarini psixologik voz kechib o'tib ketish. Bitta rahmsizlik juda yordam beradi. Faqatgina rahmsizlikni o'rniga o'ziga ishonch, ertaga yashay olaman, o'zim yashay olaman, bolalarni bermasdan yashay olaman yoki bolalarni tashlab ketib boshqa uylarni bola ko'rishimga ko'rishimni ustunroq ko'ryapman, chem bu holatda yashab bunga chidashdan ko'ra degan tarozi qo'yiladi. Va ajrim tanlanganda endi alam o'sha insonga maksimal ziyon yetkazish, tuhmat, qiynash, azoblash, bolalarni qarshi qo'yish, ustidan yozish, atrofdagilarga qanday sirlarni biladi er-xotin bir-birini. Shu sirlarni aytish, odamlarni oldida sharmanda izza qilish, o'ch olish, yo'q, o'sha o'sha ayolida hech qanaqa bir lyubovnik yoki bir tashqaridan yaxshi ko'rgan inson yo'q, lekin uni bor deb e'lon qilish, ya'ni bu o'ch olish maqsadida, yakson qilish maqsadida qilinayotgan metodlar yoki ayolni, erini pullarini o'g'irlab yashirib qo'yishlari, o'sha ishlatib yubordim deb sekin ajrimga tayyorlanishlar. Endi bu qo'rquvlarni o'rniga o'sha dushmanona harakatlar paydo bo'lgandan keyin 3-chi etap endi hujjatlashtirish etapi. Hujjatlashtirish etapi advokatlar, o'sha mahallaga aralashish, bu yerda militsiya xodimlarini aralashishi bilan birga kechadi va bu depressiya bilan birga qo'shilib kelishi mumkin. Undan keyin mana birinchi hissiyot bo'ldi, ikkinchisi og'riq bo'ldi, uchinchisi hujjatlashtirildi, to'rtinchisi endi moliyaviy ajrim bo'ladi. O'sha pul ajrimi, uyda bo'lish va undan keyingisi farzandlar ajrimi.
farzandlar ajrimi bolam ko'rsatmayman yoki birga tarbiyalaymiz. Bolam sen yomon ko'radi, men shunday qilamanki senga düşman qilib tarbiyalayman yoki men ajrim bo'lgani bilan farzandga yaxshi ota, yaxshi ona bo'la olaman. Yoki undan keyingisi yangi stil. Bu 6-etap. Endi qanday yashayman? Shu yoshimda erga tegamanmi yo'qmi? Shu yoshimda uylanamanmi yo'qmi? Uylanmasam mana shu bolalarni onasidan yoki otasidan alohida o'z mehrimni saqlab qola olamanmi yo'qmi? Undan keyingisi to'liq ajrim. To'liq psixologik ajrim, to'liq o'sha finansiy, ya'ni pul ajrimini eplay olmaganda, ya'ni ular kelisha olmaganda pul ajrimiga, pullarni qanday bo'lib olishga, uyni qanday bo'lib olishga, bolalarni qanday kelajagini, to'yini yoki nima o'qishini qanday qilib pul ta'minotini bo'lib olishga erishmaganida endi psixologik ajrim konfliktlar bilan, düşmanlik bilan bo'lishi mumkin. Nima uchun bu narsalarni men sizlarga aytib beraman? Bu endi ajrim taraf, endi mam tarafga yana qaytamiz, mam tarafga. Endi ba'zi odamlar ajrimga bormaydi-da, konfliktdan keyin nima qiladi? Kimdir ketdi ajrimga, ya'ni konfliktdan keyin ajrimga ketdi, kimdir ajrimga ketmadi. Lekin mana shu 3 ta etap ajrimga borganlarda ham, bormaganlarda ham bo'ladi. Va 4-chi etapida endi konfliktdan to'g'ri yechim topish. Kelishish. Ajrimga bormagan odamlar, mana 4-chi etapda ajrimga ketmagan odamlar hamkorlikka kelishadi. Kelish sulh tuzish. Kelisha olish, bitim tuzish. Senden bugüne, menden bugüne. Bir-birini kondura olish. Bir-biriga qaysi taraflama pas ketish, qaysi taraflama nima deydi, arqonni qo'yib yuborish. Tortishuvdan qaysi taraflardan dur voz kechib yechim topish. Mana 4-chi hamkorlik etap. Hamkorlik etapidan keyin 5-chi etap. Nima deb o'ylaysizlar? Haqiqiy sevgi. Haqiqiy sevgi bormi deb savol beringlar. Bor. Haqiqiy sevgi ajrim yoqasiga kelgandan keyin keladi. Agar ko'ngil qolib ketishlari, o'sha konflikt davridagi, mana konflikt davridagi dushmanlashish darajalari og'ir bo'lib, qalb sinishi, miyada saqlanib qolingan dushmanliklar o'ta ham og'ir bo'lmasa, mana shu joyda baribir qaysidir darajada mehr paydo bo'ladi. Qasil nikohni 21-28 yillar hamkorlik etap. Kimlardir mana shu birinchi etapdan hamkorlik qila oladimi? Ha. Uchun sizga psixolog kerak. Uchun sizga psixoterapevt kerak. Vaqti-vaqti bilan nikohingiz shamollaganda, munosabatlaringizga COVID virusi aralashganda, jigar sirroz bo'lib qolay deganda davolab tursangiz, mana bu sizni qon bosimingiz oshishiga, sizni jigaringiz saxir bo'lib, jigaringiz darajasida o'zgarishlar, miyadagi insult, infarkt darajasida o'zgarishlarga bormasdan turib davolanib, o'sha qalbdagi yig'ilib qolayotgan kirlarni yuvib tursangiz, sizni hayotingiz ravon, kutishlaringiz foydali, tortishuvlaringiz mahsuldor va albatta har birta yashayotgan kuningiz barakali bo'ladi. Mana shunaqa kasb bor. Mana shunaqa o'ta ham og'ir kasb bor. Va biz mana shu kasbni xizmatchilarimiz. Bizga murojaat qiling. Ajrim kerak emasmi? Qalbdagi og'riqlar kerak emasmi? Siz bitta inson tarbiyalayman, shuni men aytgandek qilaman deyishdan voz kechmoqchimisiz?
Unda bizga murojaat qiling. 95lik 166 26 62. 90lik 39 22 89. Telegram, YouTube platformasida, doktorzemirson.uz saytida va albatta bizning ofisimizda sizni kutib qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Farzandlaringiz albatta otali onali bo'lsin.